Bugün sizlerge 2024-2025 yılda trendge çıkışı kütülüyotken 10 tonna Lexamas Valabzorunu takdim etamiz. Техника Синатра компаниясы ишлеп чыгарылган кабина Homan колесный формуласы Torg 2. Кабина кысмыга этибар каратышыңыз мүмкін, дизайны жүдә һәм чырайлы ишләнгән, облицовка кысмы һәм алохыда хәшәмәт тәкъдим итмәкте. Фара кысмыга килә дигән булса, заманавий күренеште. Ортасында LED чыраклар орнатылган, пас кысмыда булса, туманга каршы чыраклар һәм бар. Bamfra temirdan ishlangan va uni yerdan balandligi ham anchagina. Bu samosval 10 tonni yuk ko'tarish uchun mo'ljallangan, lekin siz bunga qancha yuk ortgan bo'lardingiz? Kuzovimiz o'lchami 4200 mm, eni 2200 mm, bo'yi 1000 mm. Qovurg'alar soni 6 ta, kuzov bo'lsa yetarlicha mustahkam. Boshqa samosvallarda kuzov faqatgina tepaga ochiladi. Bu samosvalda bo'lsa, nafaqat tepaga, balki yonga ham ochiladi. Bu texnikamiz tor mahallalarda ishlash uchun mo'ljallanganligi uchun uni ikkala yon chet ham ochiladi. Bu esa unga anchagina ish samaradorligini oshirib beradi. Bu texnikamiz ko'proq tosh yo'llarda harakatlanganligi uchun faralarni himoyalash uchun maxsus temir panjara o'rnatilgan. Qolaversa mana bu yerda alohida himoya vositasi ham bor. Ko'pincha bu himoya vositasi plastmassadan ishlangan bo'ladi, a bu texnikamizda bo'lsa temirdan qilingan. Texnikamiz dizelda harakatlanadi. Bak hajmi 130 litr. Nima deb o'ylaysizlar? Texnikamizga gaz o'rnatsa bo'ladimi, yo'qmi? Biladiganlar izohlarda qoldiringlar. Shinalarimiz soni 7 tani tashkil etadi. Zaxira baloni mana bu yerda joylashgan. Shinalarimiz ustki qismi pol karer qilingan, razmeri 900R20, kamerali. Xo'p, texnikamiz resurslarining sonini sizlarga aniq ko'rsatib berish uchun texnikani tekshirib ko'rdim. 2 qavatdan iborat resor, 1-chi qavatda 11 ta, 2-chi qavatda 9 ta resor o'rnatilgan, juda ham baquvvat va mustahkam qilib ishlangan. Qalinligini har bittasini o'zingizlar ko'rishingizga e'tibor qaratishingiz mumkin. Xabaringizlar bor, hozirgi kunda yuk ortgandan so'ng ustini yopmasangiz, jarima qo'llanilishi mumkin. Shu sababli bu texnikamizga alohida tent o'rnatilgan. Tentimizni aynan mana shu qismdan bemalol ochib yopishingiz mumkin. Kuzovimiz hajmi 10 kubani tashkil etadi. Yuchai brendiga tegishli dvigatel o'rnatilgan, motor 160 ot kuchiga ega. Mabodo texnikaga biror korxol bo'ladigan bo'lsa, uni tuzatishda kerak bo'ladigan jihozlar. Va nihoyat salon qismiga yetib keldik. Ruchkalarga e'tibor berishingiz mumkin. Dizayni chiroyli ishlangan, qolaversa chiqaverishda mana bunday zinalar ham o'rnatilgan. Va nihoyat salon qismiga ham yetib keldik. Salon dizayni juda ham chiroyli ishlangan. Tabloga keladigan bo'lsa, tabloda kichkinagina displey o'rnatilgan. Bu yerda kerakli ma'lumotlar ko'rinib turadi. Korobkaga keladigan bo'lsak, 8 pog'onali uzatmalar qutisidan iborat. Texnikamizga magnitofon o'rnatilgan, USB va AUX orqali ulash mumkin. Qolaversa, konditsioner juda ham yaxshi ishlab turibdi, havo issiq bo'lishiga qaramasdan yaxshigina muzlatdi. Bilamiz, ko'pgina texnikalarda pult bo'lmaydi, bu texnikamizni masofadan boshqarish uchun pult ham bor. Tepa qismida lyuk joylashtirilgan, qolaversa, haydovchiga juda ham qulay bo'lgan nuqtada dokumentlar, turli xil hujjatlarni solib qo'yish uchun maxsus joy ham bor. Qolaversa, mana bu yerga podstakanlik o'rnatilgan. Haydovchi yordamchisi uchun qulayliklarni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda hujjatlar joylashtirish uchun maxsus joy. Qolaversa, bardachok. Bu yerda birgalikda haydovchi va yordamchi ovqatlanishi mumkin, suv va stakan qo'yish uchun joy. Mana bu yerda esa yana hujjatlarni ham joylashtirsa bo'ladi. Va 3-chi yo'lovchi uchun ham joy topiladi. Agar buni bunday ko'rinishga keltiradigan bo'lsak, orqada haydovchi uchun kichkina bo'lsa ham spanli bor. Texnikamizda zo'r bo'lmasa ham vazdushniy sideniya bor. O'rindiq kojadan ishlangan. Oynalarni ko'tarish va tushirish tizimi elektronli.
Mana texnikamizni har tarafini ko'rib chiqdik va so'nggi bosqich uni test drive qilish. Test drive'dan ham mana aynan o'zi ish faoliyati davomida yurish mumkin bo'lgan yo'llar bo'ladi, xuddi shunga o'xshash yo'llarda test drive ko'ramiz. Odatda shu paytgacha faqat yengil mashina haydaganman. Birinchi marta bunaqa katta mashina haydashim va eng qizig'i deyarli qiyinchilik bo'lmayapti. Choy kesa qaysidir jihatlari bilan yengil mashinadan komfortlari ham yaxshiroq. Qadoq qismiga 5 baholagan. Ha, yo'lni ko'rishingiz mumkin, juda ham yomon, lekin unchalik bildirmayapti. Va qana berdi boya biz unchalik maqtamagan sedeni juda ham asqot yapti. Agar sizlarga ushbu texnika qiziq bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va to'liq ma'lumot oling. Megawatt professionallar tanlovi.